Assalomu alaykum. Qadri baland, qadrdonlarim, yaxshimisizlar hammalaringiz? Sog'omonmisizlar? Sog'lik, salomatlikda, tinchlik, xotirjamlikda mana yana sizlar bilan diydorlashdik. Bugun Xudo xohlasa sizlar bilan birgalikda mana shunday ko'k pomidorlarni tuzlaymiz. Inshaalloh bu ham o'xshab chiqadi. Maniki ozroq bor edi, bir 3 kilo, 4 kilodek pomidor, bunaqa ko'p emas. Bu pomidorni yuvib, tozalab, mana nimalarini, chirik joylarini, mana bunday qurtigan joylarini olib tashladim. Orqa oldini oldim, manaki. Orqa oldini olishimning sababi tezroq tayyor bo'lsin deb shunaqa qildim. Uzoq vaqt tursin desangiz, ko'p qilsangiz, mana bu orqasini olmasangiz ham bo'ladi. Men tezroq tayyor bo'lishi uchun, ichiga tezroq sho'rlar kirishi uchun mana shunday orqalarini oldim, oldini, orqasini. Va ana chirik joylarini ham olib tashladim, qurt tushgan joylarini. Mana bunday qilib tozalab oldim. Mana. Hozir buni mana shunday bankalarga hisob nima qilib qo'yaman. Ozroqligi uchun bankaga qilaman. Bankani og'ziga plasmassa yelim qopqog'idan qo'yib qo'yamiz. Buning uchun hozir bizga kerak bo'ladi. Azizlarim, mana tayyorlab qo'yganman hamma narsani. Mana tuz, lavr bargi, xerin, chesnok va ukrop kerak bo'ladi. Oddiy sovuq suvga qilamiz. Xudo xohlasa, bismillahirrohmanirrohim deb ishimizni boshlaymiz. Bankaga manaki 2 dona xerin soldim, lavr bargi, chesnokni albatta maydalab sovursak ta'mi chiqadi. Mana shunday 3 ga 2 bo'lib maydalab sovuramiz chesnok. Va ukrop solamiz. Mana endi bunga bankamizga pomidorlarni joylashtiramiz. Endi 2 taga bo'ladimi, 3 taga bo'ladimi, nechtaga bo'lsa ham har ehtimolga qarshi 3 ta banka tozalab nima qilib qo'ydim. Mana ustidan ham yana ukrop, lavr bargi, hamma narsani yuvib tayyorlab qo'yganman. Chesnok. Sho'rtakkina suv solamiz. Pomidor tuz ko'taradi. Mana endi ikkinchi bankamizga joylashtiramiz. Umuman qiyin joy yo'q, oddiygina. Bankada akkuratligini tursin deb ozligi uchun shunaqa bankaga, bo'sh bankalar bor edi. Mana shunday bankaga nima qilib qo'yaman. Agar sizda pomidor ko'p bo'lsa, plasmassa idishlarga, buchkalarga nima qilib qo'ysangiz bo'ladi. Mana
joylashtirsam mana shu ikkita bankaga ketar ekan-ku. Qisilib. Mana shu pomidorni olay. Erkin bo'lib tursin. Endi erkin mana. 3 ta banka qilamiz. Mana shunday ketma-ketlikda savolasiz. Umuman qiyin joyi yo'q. Mana endi bunga oddiy sho'r suv solamiz. Mana suvlarni olib kelib oldim. Oddiy sovuq suv bu. Qaynagan suv emas, sovigan. Oddiy kranli suv. Mana endi 1 litr suv olamiz. Mana shu 1 litrimga hozir to'liq qilib 1 litr oling. 1 litrga hozir 2 osh qoshiqda tuz solib ko'raman. Mana bu. Katta osh qoshiq, to'la 2 qoshiq tuz solaman. Keyin sho'rligini ko'ramiz. Mana. 1 2. Pomidor tuzni ko'taradi, shuning uchun sho'rtakkina qilishimiz kerak. 1 litrga 2 qoshiq solib, hozir tuzlarini eritib, tuzini sho'rligini ko'ramiz hozir. Menimcha shu 1 litrga 2 osh qoshiq tuz normada bo'ladi. Shuni o'lchab solsak, adashmaymiz. Mana tuzlari eridi. Sho'rtak mana shu bo'ladi. Mana. Bismillahirrohmanirrohim. Bu pomidorimiz mana qarang, tuzi yaxshi eridi. Yana shunday 1 litr olaman. Mana 2 osh qoshiq to'ldirib tuz solaman. Yana eritaman. Xudo xohlasa bu pomidorimiz 20 kun, 25 kunda tayyor bo'ladi. Xudo xohlasa. Uzoq bilan 1 oy. Bo'lmasa 20 kun, 25 kunda rosa tayyor bo'ladi, zo'r bo'ladi. Hali bu ko'k pomidordan ko'proq olib kelib, Xudo xohlasa bochkalarga bosib qo'yaman. Hozir borini qilyapman. Bismillah.
qoshiq uncha to'lmay qoldi, yana ozgina solyapman. Qoshiqni uyib solyapman. Ko'rayotgan bo'lsangizlar, to'ldirib. Chunki pomidor tuzni ko'taradi-da. Kam bo'lib qolsa, pach bo'lib qoladi pomidor. Mana. Pashti 1,5 litr suv ketdi mana shunga. 3 litrlik bankaga. Mana og'zigacha to'ldirib. Mana shunday qopqog'ini berkitib qo'yamiz. Keyin buni salqin joyga qo'yib qo'yaman. Xudo xohlasa 20 kun, 25 kun shunaqa turadi. Mana to'la bir qoshiq chiqadi, sovuraman. Yana bir qoshiq tuz solaman. Mana azizlarim. Mana shunday qilib, mana endi buni skalatga qo'yib qo'yamiz. Sovuqroq joyga, yaxtayroq joyga, Xudo xohlasa 20 kun, 25 kun, uzog'i 1 oyda tayyor bo'ladi. Inshaalloh. Albatta sizlar ham tayyorlab ko'ringizlar mana shunday usulda. Xudo xohlasa tayyor bo'lganini ham ko'rsataman sizlarga. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Albatta ketgan vaqtlaringizga rozi bo'lingizlar. Kanalim yoqayotgan bo'lsa, videolarim yoqayotgan bo'lsa, kanalimga obuna bo'lib, like bosib, kommentariyada chiroyli izohlaringizni kutaman azizlarim. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Yaxshi kunlarda yana sizlar bilan diydorlashaylik.